ovozchasini qarasi. O'zini davrida energiya ichida bo'lib yurgan mashina bu shubhasiz 07 mashinasi bo'ladi. 07 ni bilgan biladi, har kim bilmaydi. Bu mashinamiz 2003-yilda ishlab chiqarilgan, holati muvoq degan holatda. Maksimal u joyda bir salgina katilgan, chizilgan joylarini aytmasa, holati yaxshi turibdi. Salonlari ham normal holatda. Largo brendidan ancha balonlar taqib qo'yilgan. Sakadiskalarda balonning razmerlari 11, akkuratli ruchkachalar, bersidagi ruchkachalarga qo'yib qo'yilgan. Boshqacha bo'lgan pakovoychalar qo'yib qo'yilgan. Xullas kalom olish kerak, minish kerak. Metan gazlari bor. Jizzax sharoitida metan gazi bo'lmagan mashina bu mashina emas. Bu mashinani maza qilib haydashingiz uchun bor yo'qi 700 dollar bilan kelasiz. Hech qanday foizlarsiz, hech qanday peniyalarsiz oyma-oyga shunchaki o'zimning narxini bo'lib to'lashga berib yuboraman. Hali ham like bosmay ko'rib o'tiribsiz, bitta like bosib qo'ying, shalkamas-ku. Buni oylik to'lovlarga keladigan bo'lsak, patga bosib qo'ying. 12 oyga atiga 150 dollardan to'laysiz. Qo'shimcha ma'lumot uchun pastda raqamlarni qoldiraman, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Bizning manzilimizni so'raganlarga bu taraf kelishimiz Orom bozori, bu tarafimiz Bog'ing. Bizning ishxonamiz esa mana shu joyda joylashgan. Har xil mashinalar bor. Har xil mashinalar bo'lganda siz ko'rmay qolmasliklaringiz uchun like bosib, patga bosib qo'yingizlar.